oksitlanish darajalarini topishni yana ham ishonchliroq yo'li bu o'sha birikmalarni kimyoviy formulalar, strukturalar orqali topish hisoblanadi. Aytaylik, mana sulfat kislotasi. Bu yo'l boshqa birikmalarga ham bemalol tushaveradi. Demak, strukturasini yozadigan bo'lsak, vodorodning nisbiy tromofilligi 2.1, 2.1, kislorodning nisbiy tromofilligi 3.5, 3.5. 3.5, 6.7 kesi 2.5. Hammamizga ma'lumki, agar nisbiy elektromagnetlik qanchalik yuqori bo'lsa, katta bo'lsa, boshqa atomni elektron zichligini o'ziga yaxshi tortadi. Demak, bu yerda vodorod elektron shartli ravishda berdi, chunki 3.5 kiptomdan katta. Bu ham berdi. Oltin guruhdan berdi, chunki 2.5dan 3.5 katta. Xuddi shunday buni ham taqqoslaymiz. Demak, vodorod nechta elektron berdi? Bitta, chunki bitta kimyoviy bog', bitta kovalent bog' turibdi. Biz hali aytdik, elektron bersa, oksigen darajasi oshadi. +1. +1. Nechta elektron qabul qildi? Kovalent bog'lar soni sanaymiz, bitta, ikkita. Bitta, ikkita. Demak, -2. -2. Nechta elektron qabul qildi bitta? -2, sababi ikkita. A bular nechta berdi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Demak, 6ta elektron berdi. Demak, buning oksigen darajasi +6. Demak, struktura ham oksigen darajasini topishda juda katta imkoniyat beradi.